Aka, men og'aynim 40 mingga Malibu Premier olmoqchi. Urib yuboraman, bir narsa tushuntiring aka o'zimga. Malibuga yetadigani yo'q. Ko'ryapsizmi aka? Miyasiga quyilib qolgan уже Malibu. Bu akam bilan ancha ishlashga to'g'ri keladi. Yuring aka. Aka, birinchi savolim nimaga Malibu olsiz o'zi? Malibuni obro'si Bo'ldi aka, tushundim. O'tiring mana shu. Aka, Malibu 6,5 sekundda 100 ga chiqadi. Bu mashinamiz 5 sekundda 100 ga chiqadi. Тем более 570 запас ход da yuradi. Yo, Malibu zo'r. Bo'ldi, tushundim aka, yuring. Aka, Malibu 17 diska bilan любой shahardagi chuqurni sezish uchun jihozlanganda. Mana bu dizaynini qarang, aka, 20 diskada. Yo, baloni qiziq emas, Malibu zo'r. O'zingni bos, o'zingni bos. Aka, shoshmang. Aka, Malibuni salonda bori telefonni ekranda kichkina monitor turadi. Narxi ham 40 ming emas, 31 500 shu mashina. Qalli. Yo, aka, baribir Malibu zo'r. O'zi Malibuni qanaqa ko'rasiz? 100 tonirovka qilib olib, moyka qilib, oqib yursangiz. Ey aka, men og'ayningizni hozir bir nima qilib qo'yaman. Baribir Malibu.